haqida bank binosida tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazamiz. Uchrashuvda asosiy maqsadimiz prezidentimizni 100 yillik inson qaroriga asosan ruhiy imtiyozlarga 100 milliongacha garovsiz hamda 300 milliongacha yengillashtirilgan garov asosida kreditlar ajratish. Asosan asosiy vositalarga, aylanma mablag'ga kreditlar ajratamiz hamda prezident soni qaroriga asosan 10 milliongacha o'zimiz band qilgan shaxslarga 20% 1,5 milliga kreditlar ajratamiz. Yana imtiyozlarimiz bor. Soni qarori, 21 soni qarori bor. Ular bo'yicha ham kreditlar chiqaramiz. Burada qanaqangi yangi savollar bo'lsa, bersangiz davom etamiz. Nechta shunlarda chiqarib beramiz. Ko'rib, yana bunda savollar bo'lsa, berishlaringiz mumkin. Bo'ladi.